O'tir, tashlab qo'yaman. Qayoqqa tashlaysiz? O'qishga. So'rib qolgan gulmanman tashlaysiz. Tashlab qo'yaman demaydi, olib borib qo'yaman deydi. Ha, bo'pti, o'tir. Bits qilib ketamiz. Bits qiladigan qizga o'xshaymanmi? O'tir, bo'pti. Kinoda shunaqa deydi-yu. Muzika qo'yaymi? Diktin chitin, diktin chitin deb ketamiz. Nima, man dikin chitin qiladigan qizga o'xshaymanmi? Kechasi 12da ko'chaga chiqib, diskotekaga boradigan qizlar. Diktin chitin qiladi. Nima, siz diskotekaga bormaganmisiz? Menmi? Yo'q. Men futbolga borganman. Zalga chiqqanman. Diskotekaga bormagan ekanman. Yoshingiz nechida o'zi? Yoshim 23 teskarisi. Ay, endi bormasangiz ham bo'larkan. Qarib qolibsiz. O'zing olib borasanmi? Siznimi? Voy. Kim desa nima deyman? Dodam deymanmi? Yigit deysan.